Nima deyapsan, e? Qimmat bo'lsa-chi, qo'shni magazinlarga chiqasizlar ekan. Ezi, ya'ni unaqa nimani jazlayin narsalar qo'shni magazinlarda bo'ladi. To'g'ri gap. Opa. Bizda faqat Dubay narsalar bo'ladi. To'g'ri gap. Ko'chada Voy, bitta to'g'ri magazin gap. yo'q. Arzon tovar kerak bo'lsa, arzon tovarni ko'raversin. Asabimga tegmasdan. Tushirolmaymizda. Ko'zimdan uyqularim qochdi. Xiyonat ko'zlarimni ochdi. Sezmadim bu yolg'on qarashni. Kechirmasman bu bag'ri toshni. Ko'zimdan uyqularim qochdi. Kredit ko'zlarimni ochdi. Sezmadim bu yolg'on qarashni. Kechirmasman bu bag'ri toshni. Bo'ldi, boshimizni og'ritib yubordi ishdagi odamlarni. Nima deysiz? Yurib anaqa qiladi shekilli, kira qiladi shekilli. To'xta, to'xta. Nimaga? Bu Asabga tegmay boring. Gapga. bizdachi lanlar sotlari bor. Tabiiy sot. Iftor nechasizlar? Ha, opa.